Assalomu alaykum hammaga. Bugun bizda yana 4 soatlik объемный mashg'ulot. Kayfiyat zo'r, velosiped tayyor. Ertalabdan тренировка. Bugungi mashg'ulotimiz рабочий. Рабочий mashg'ulot 30 minut разминка, tekislikda. Imyonga chiqamiz 7-8 km. To'g'rirog'i 25 minut работа, 20 minut dam. 3 marta qilamiz. Biz bu yil sezonni erta boshlaganimizga keyingi yil настрой lar kuchli, chunki shunga mana oxirgi chiqishimiz 22 tezlikda ketyapmiz tog'ga. Bochka tomonga yo'lga chiqdik. Работа tugatib oldik, bochka tomonga ketyapmiz. 1 soat vaqt qoldi. Vaqt juda sekin o'tyapti чё-то. Bochkaga borib qaytib kelish 30 km bo'ladi. Mana bochkaga ham kelib qoldik. Bochkada bitta-bitta mastavadan yeb qaytamiz. Hazil. Bochkaning мост ini tagidan разворот qilib, G'azalkentga qarab ketyapmiz yana endi. G'azalkent круг iga keldik. Чё-то 4 soat bo'lmay yo'q menimcha. Гостиница mizga keldik. Nur shu 4 soat bo'lmaydiganga o'xshayapti. Bo'lmadi to'g'rirog'i. Bolalar, mana общий 3 soat 49 minut bo'libdi. 110 kilometr.